Doktor amakisi kelyaptimi? Voy. Kim kelyapti? Kim kelyapti? Hey, bekor aytdingizda shu gapni. Yoshligida men qo'rqitib qo'yganman. Ana doktor amaking keldi, ana doktor ukol uradi deb. Miyasida qolib ketgan, travma olgan. Voy jiyan, doktor yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Ke, ke, o'tir, o'tir. Ke bermagan. Yo'l jinni. Ah, jinni ekan-ku. Jinni amaki. Davay qizdan anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Hey, kattalar so'raydi, otang so'raydi. Endi qizingizni anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Men birtada tentak. Qo'lini so'rab keldik demoqchi, sovchi. Ha, endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. Bu tegma unga, lo'liga berib yuboramiz uni. Kim? Nima deyapsan? Hep o'laydi. Shu lo'li deb bekor aytdingizda. Shu yoshligida lo'liga berib chiqaraman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan, travma olgan. E, lo'li yo'q jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi unaqa. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshligida travma olgan. Sumak qisganda og'rigan. Bu so'rnayu jiyan, so'rnay, so'rnay. Ha, surnaymi? Ani deb. Yo'q, xolos. Ha, mayli. Olib o'tiringlar, qani, olib o'tiringlar. Olingizlar, olingizlar. A nega o'g'lingiz yemayaptilar? Ha, voy o'laylik. Biz mehmonga borganda anonimiz bor, parolimiz. Men bitib ima-ishora qilsam olar, bo'lmasa yo'q. Ha, ishorani qiling unda, yesin, o'tirmasin. Olam, davay, bas. Ya choy iching. Mana shu langardan chay. Rosa yaxshi ko'raman. Qashqadaryoda langar o'ta tog'da chiqyapti-da. Bismillah. Tuyaday chanqabdi, ha? Davay. Qizingni aniq qilay. Ha? Gaplashib ko'rak deyapti. Xullas, mana bachacha yoqdi menga. Nozgina travmachasi bor ekan, uni hal qilsa bo'ladi. Men rozi. Tovaram ke, kakacha ber, kakacha ber boboga. Amaki men beraymi kakacha? Travma borda, travma. Film Komil Yormatov nomidagi kino studiyada olinmadi. Langar suvi zakazi bilan olindi. Dublyajda aktyorlarda Layk Bosiyev, kommentariy Yoziyev ishladi. Layk bosmagan